Martga. Auksionda shuni ishlashimiz kerak-da. Voy, ana qizim, zo'r o'ylabsan. Lekin pulimiz bo'lmasa putimizga olamiz buni. Oddiy taksi bo'lsam qaysi biriga yetkazay? Ey, yuragingni kimga ochib sochishni bilmaysan. Voy, menga ochib sochi yuragingizni. Hech kerak emas. O'tgan safar ham jurag'ingizni davolayman deb ko'krak kissada pul urib ketibsan. A, puldan kasal bo'lmang. O'zim sizga yordam beraman. Sizdan 30 ming. Voy, mana chiroyli yigit ekansiz. Yana 30 ming. Voy, nimaga? Qorningizdagi bolaga mashina havoda yurmaydi. Bizda ham bola chaqa bor. Insofinglar bormi? Kreditimiz bor, qarzimiz bor. Insofimiz yo'q lekin. Mana. Dadamga so'zlaring shunaqa bo'ladi. Tuhimni. Ey, xotin rashki xaladis, qizni rashki karates bo'lar ekanda. Qancha bo'pti, uka? 49 ming. Mana 50 ming. Сдача ham berasizmi? Pulni bu yoqqa bering. Сдача siga mana ikkita жвачка. И shu сдача mi? Ha, aptekada magazinda mayda pul yo'q deb сдача ga ikkita жвачка bersa indamay olasizlar-ku. Voy, tillaka, bir shahar aylantirib kelmaysizmi? Ey, patakcha! Yana bir marta shunaqa dadamga likilliganini ko'rsam, apteni abtuva, bishirim to'yduva qilaman, tushundingmi? Voy, olmasam. Singlim ketdikmi? Qarang, bu holi bizi bilan ketmas ekan. Rejalari o'zgarib qopti. To'g'rimi? A, ha. Qizim, bekor o'zim bilan oldim-da. Alabay. A, sen bo'lgan zo'r bo'ldi-da, maza qilyapman tillar qizim. Kuni bilan 300 minggina ishlabmiz. Mana 250 mingga ayanga, mana 50 ming bo'lsa, Menga berasiz, расход larimga ishlataman. E, birgacha seni nima расход ing bor? O'zi bor pulimni ayanga berayotgan bo'lsam. Pul topishni ko'paytiring, dadajon. Endi ayamni yoniga men ham qo'shildim. O'g'il ko'rsang toy bo'lasan, qiz ko'rsang boy bo'lasan deydi. Boy bo'lganmiz shu bo'lsa kerak-da. Chaqmoqcha.